Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni kuzatib turganlar, aka ukalar, uzoqdan yaqindan kuzatib turganlar. Sizlarga yana bir qurbonlikka yaqin echkilar narxlari, sarkalar narxlari haqida bir ma'lumot beraylik, takalarni hammasidan. Biz bugun 14-may sanasi bilan Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Payshanba mol bozoridamiz. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Video yo'qsa like, yozma, yo'q bo'lsa dislike, xato kamchiliklar bo'lsa to'g'rilab qo'yaylik. Aka, bobo, qanchaga olasiz buni? 2 million nima edi bu? Sarkami? Hurmatli obunachi, echkini nima deydi? Endi ko'p echki haqida qiziqish ma'lumotlarim yo'q. Xo'sh, endi xudo xohlasa asta sekin o'rganamiz. Xato kamchiliklarni yozib boringizlar. Echkilar mana shunday urg'ochilari qancha tug'sa ham shuncha tomog'i zo'r bo'lsa ular qarimaydi, bolani beraveradi. Shunisini bilaman. Qancha bo'ldi bu? Mana sariqmi? 6 million kami bor ekan. Sarka, ha? Mana bunisi yondagisi. Sarka, sarka aka. Yo'q, sarka aka. To'rtdan ular gapirildi. 4 milliondan mana sarkalar mana 6 million, qolganlar 4 million deyishadi. Voh, o badani zo'r. Badani zo'r, hammasi suyak yaxshi. Hozir narigi qatorida o'tamiz. Semiz, semiz. Bari juda semiz. Zakon. Tandirga qurbonlikka ketaveradi. 1 million bilan bo'lsa uni yo'q deydi. Qani ikkovinimi? Qaysi kal bilan bunimi? Yo'q, qarab Ikki kal sarimi. Bilmasam siz aytyapsiz. Ikki kal bilan sariqda. 11 millionga berilmayapti. Mana shunaqa narxlar, hurmatli obunachilar. Echki bozorlari ham narxlarini yoritib boraylik. Faqat qo'y bozorlarini ko'rsatmaylik, echki bozorlari haqida bir ma'lumot beraylik. Savdolar zo'r. Savdo odam rosa ko'p. Echki bozoriga ham qiziqqanlar ko'p o'zi. Kuzatib boringizlar, layklarni bosib. Bular sarkami, echkimi? Sarka, sarka aka hammasi. Hammasi sarkalar. Kalma. Qurbonlikka, qurbonlikka sarkalar. 2,5 aytyapsizmi? Kam bo'ladi aka. Bunday olasizmi? Martga mart yurasizmi? Ha? Martga mart yurasizmi? 23 bering oling. 22 bering oling. Martga mart yursa. 21. 2 million 100 ga. Hayır, ishonmasak men yozilgan turibman. 21 ga 22 beraman dedim o'zi. Ha, 22 beraman dedingiz. Yozilgan turibdi. 21 ga bering endi. Endi shoshiladi, kimdir noto'g'ri eshitiladi. Eshitiladi shuni. Ey, hormangizlar emas, sizlar qidirib yuribman, ey. Zo'rmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Sizlar avjidasizlar. Agar bundan zo'r bo'lsa, prosmotr har bozor chiqaradi. Telefon bo'lyaptimi, yo'qmi? Echki bozorga. Ay, zo'rmisiz? Tinchmisiz? Qo'lingizni olib qo'yaylik. Kuchayib ketdilar, echki echki biznes ketdi. Kamera qaratmang deyapman. Kamera nima qilasiz? Yo'q, bular bu qayerda topasiz mana 1 metrlikni? 6 million deyapsiz. Osh bo'lsin. Shuni torting baqa. 6 million deyapsiz. 6 million? 5,5 so'rayapti. O'zim olayman. Nechi pul aka bu? 6 million deyapti. 5 million bersak bo'ladimi? Evet Tosh aka. Ularni ko'raylik. Sarkami nima? Sarka, sarka ekan hammasi. Hurmatli obunachilar, echki bozoriga juda klient zo'r, ko'p. Avjiga savdolar zo'r. Echkilar arzon bo'ldimi yo'qmi? Arzon, arzon. Arzon bo'ldi. Serob. Qarang, ey, salgina arzonroq sotib qurbonlikka oladi. Savobiga sherik bo'lsin-da. Shunday savobga sherik bo'lish kerakda. U asosan Bu yoq Qashqadaryodan aka. Asosan bir savobli ishga sherik bo'lib duo olib qo'ysangiz bo'ldi. Mana. Qanchadan bo'lib ular? Qancha so'rali mana shu? 5 million. 5 million savdo bo'ldi. 5 million so'rayap bermayapsiz aka. Qarang shu necha kilo? Shu 35 kilo. 35 kilo. Qani 35 kilo bor. Endi xudo-da aka, yana ham xudo. Ular qanchadan bo'ladi narxlari? Qaysi aka? Ular narxi. Ular 4 million deyapsiz. Savdo, savdoni aytaylik. 3 million, 3 million 200 shunday. Bizda savdo bo'libdi. Sog' bo'lingizlar, echki bozorini ko'rdingizlar, narxlarni bosib turingizlar. Layklar, layklarni uzr kechirasiz, layklarni bosib turingizlar. Biz davom etaveramiz. Yana keldik mana echki bozori narxlarini yana bu tarafga yana bor. Sarkami ular hammasi? Sarka. Juda semiz ekan. Egasi mana bu odam. Semiz ekan a? Semiz ekan, echkilar semiz deydi, qarang. Sal adashmasam Qancha so'rayapsiz? 3,5 million. 3,5 million shu so'raladi. Mana shuni, mana shuni, xuddi shuni. 3,5 million. Hakim aka bering shuni. Hakim aka bering. Bu qancha so'raladi bobo? Savdo, savdo. Kelishtirib bering. 36 mana. 3600. 3600, 3200, 3 million shu atrofiga. 3 milliondan pasti yo'q. 3 milliondan pasti yo'q. 3 milliondan pasti yo'q ekan. Semiz ekan, ha, qarang. Juda semiz, hammasi bir xil. Hammasi semiz. Hammasi semiz. Aka, o'zini o'zi qo'yadi. Zo'rlar, zo'rlarni olib kelsiz. Bu sarkalar qanchadandi? Sarkalar 3 million, 4 million, 5 million har xil ekan. 3 million, 4 million, 5 million. Savdo qancha bo'ldi? 4 million bo'ladi, 3,5 bo'ladi. 2,5, 2 million. Hurmatli obunachilar, echki bozor narxlarini yoritishga kelsak, bu yerga вообще udar zo'r hurmat qilishadi. Narxlarni so'rasangiz, so'raganimizni hammasini joyiga chiroyli qilib aytib berishadi. Olmasak ham ol deb aytishadi. Lekin qo'y bozoriga, mol bozoriga qiyin masala. Qo'y bozoriga bilan mol bozoriga bugun yaxshiroq narxlar aytilib, ho'kiz bozoriga kirmayapman. Hozir kechirasiz. Ho'kiz bozoriga narxlar aytilmaydi. 3 million so'ying. Aytilmaydi. Bular yaxshilab olgin. Mana. Buni chappa qo'ya suyutib. O'zim mana yaxshilab olaman shularni. Voy, vazimni bo'ldi. Bugun 14 may sanasi bilan Sariosiyo payshanba sarka bozor narxlari. Bugun qurbonlik uchunmi yoki juda sarkalar zo'rlar kiribdi, ha? Hammasi semizlardan kiribdi. Juda zo'rlari kiribdi. Olmaydi. Bobo, bular narxlari qanchadan? Bo'ldi, bo'lgan narxlarni ayting. Ayting, bir ikkitasini aytavering, bo'ldi, tamom. Mana hozir 3 million so'rayapti, ikkita sakka tarka 4 milliondan. 3 milliondan tepasi, ha? 3 milliondan tepasi. Akalarimiz, mana mana. Otasini qidirib tushyapti. Ana shunday, mana shunday echki bozor narxlari shunaqa. Mana sarkalarda 1 metrga yaqinlari chiqqan. Qo'ydan baland hammasi. Qanchadan bo'ldi bular? 5 million. Savdo 3,5 million, 4 million. Yo'q. Qaysi keladi? Sharofiddin uz kanalidan chiqasiz. 5 million deyapman, kami bor. Savdo, savdosini ayting, qancha bo'lsa? Savdosi 43 million. 4 million 300 ga. 4 million 300 ga savdosi bo'layotgan. E, mana sizlarga. Mana sizlarga zotdor taka so'rasangiz, mana qulog'i ham o'zi borki, bor aka 50 santim. Takani takani zo'ri ekan. Haqiqatdan. Takani zo'ri, echkilarni sho'ri bo'ladi-ki. Semiz ekan-ku bu. 7 million deyapmiz. 7 million deyapsiz. Savdo qancha bu? Ha? Savdo. 5,5. 5,5. Chorisi ekan, nima yosh? To'g'ri. Chori, ha? Mana aka. To'g'ri, panji. Chori panji. Xo'p, bularchi qanchadan bo'ldi? Ularni 6,5 dan deyapmiz. 6,5 dan aytyapsan. Mana urug'likka ketaveradi. Mana bu urug'likka ketadi. Mana hurmatli obunachilar, budalarda, oh, buni hidini qaranglar. Afg'on. Afg'onmi bu? Mana ekan, afg'on takalaridan ekan. Parodasi afg'on. Kelinglar mana. Qulog'ini ko'rsating. Qulog'ini o'zi bir yillik bor. Qarang, osh bo'lsin. Aka ukalar, bizni qo'llab-quvvatlab turingizlar, hurmatli obunachilar. Biz davom etaylik. Sarkalarni sizlar uchun chiqaramiz obunachilar. Aha. Faqat qurbonlikka ber hammasi. 2,5 milliondan tanlab olsin aka, hammasi aka, bironta echki so'rchi. 2,5 million tanlab olsin. Rost ekalar 4,5 million deyapti bozorcha aka. 2,5 milliondan aksiya bo'lib ketdi aka bor. 2,5 milliondan, lekin juda yaxshi narx aytdingiz. Telefon nomeri ham bor aka, 200 ta ham bor aka. 2,5 millionni tanlab olsin. Tanlab olsin aka. Endi qarang. Pastini gapiraylik. Yurak, yuraydi gap. Yuraydi gap, yurak, Mana yurak. serkalarni ko'ring aka, 20 kilo go'sht bilan olarlar aka. Hammasi quruq. Soni bir yillikda bor. Yillikda bor aka. Yillikda bor. Uyga ham bor 150 ta aka. Uyga ham 150 ta bor deyishyapti akalarimiz. Telefon qilasizlar, bog'lanasizlar. Telefon nomerini ayting. Yana 1-2 so'm o'tib beramiz aka. 1-2 so'm o'tasiz, 2,5 milliondan deyapsiz. 22 dan bo'lmaydi. Yo'q aka, 22. Aka Kamlik qiladi. 23 dan bir joyga so'rab turibsiz aka. 22 dan 23 dan ha? 23 dan bir joyga so'raladi. Xo'sh. Qarang. Telefon nomerini ayting. 70lik 70lik 108 ha 22 28 telefon qilaversin aka, dastavkasi ichiga bo'ladi aka. Dastavkasi ichiga narxni chiroyli qilsangiz kelishtirib beramiz. Aka, siz nomingizdan chiqsa 200 so'm o'tib beraman aka. Bo'ldi, sog' bo'ling. Mana hurmatli obunachilar, bu akalarimizni biz taniymiz. Qimmat sotmaydi, arzon sotishadi. Hammasi zo'r, chiroyli qurbonlikka 20 kilodan tepa 30 kilogacha bor. Bemalol telefon qilib bog'lanadi. Biz davom etaveraylik echki bozorlari narxlarini. Echki bozoriga juda ko'p. Mana bu yerga endi optim joyidan olaylik, optim joyidan. Optim joyidan ko'rsataylik sizlarga echki bozor narxlarini. Ha? Shart emasmi? Ha, xo'p, mayli, optim joyida olmoqchi edik, shart emas deyishdi. Bularni ko'raylik. Bular narxlari olsak bo'ladimi? Narxlarini. Narxlarini aytsangiz bo'ladimi? Narxlari 4 million. Hargisini bering shuni aka. 3 million 800 bering. 3 million. Men 3.8 ga bermayman. Men islom qilmani Bering 800 nasiya bo'ladi. Yo'q, mayli 800 nasiya bo'ladi. Men 3.8 ga bermayman. Men unda olib kelganman. Qarshidan. Qochirmay shuni bering. Namoz aka zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Sizni qidirib shu yerga keldik. Zo'rmisiz? Yaxshilarni olib kelibsiz-ku. Namoz akorda mana serkalar qarshidan kelgan. Namozorkor serkalari ekan mana. Xalq yetsin, sutsiti yetsin. Damada yetsin Moskva. Mana. Rasmi. Endi endi ketaylik. Aka, qo'yib serkani berdim aka, siz ololmayapsiz. Sharofiddin iskanari. Bersangiz Mani olaman. tanimaysiz, men tanimayman. Men sizga davra qilaman 1 million pulni. Savdo qiling aka, savdo qiling, kelishtiring. Savdo qiling. Aka pul bor-ku, pul bor savdo qilavering. Hoji, buning oxiri nechi pulga? 4 million aka. Ha? 4 million o'zim pul bo'ladi. Davom etamiz biz olishga mana shunaqa narxlar. Echki bozorida zerikmaylik, narxlarni olib ko'rsatib boraylik. Echkilar emas, faqat sarka qurbonlikka bugun qurbonlikka kirganlari ko'p. Lekin qo'ylarda qo'y qiladiganlar ham bor ekan, chiqqan ekan. Kuzatib boringizlar. Mana sarkalar zo'rlari. Birga 80 ga 80 plus metrlari bor ekan. Xo'sh. Bularni yoshlar chori sarka. Chori sarka. Hammasi semizligi ko'rinib turibdi. Endi arrig'i yo'q. Ha? Pul endi arzonroq bo'lishi kerak-da, cho'pon bu. Alo. Kattasi 5,5. Qaysi? Kattalari qizillar 5,5. 5,5 ni aytyapsiz. Savdo. Savdosi gapiring, bo'ldi. Savdosi 4,5, 4,700 bo'lyapti. 4,5 bo'ldimi? 4,700. 4,800 ga berilmadi. Semiz ekan-ku. Bu semiz ekan. Faqat qurbonlikka. Faqat qurbonlikka. Shu bolani o'zi boqqan ekan. Yana bormi? Uyda yana bor, ha? Bor, bor. Uyda yana bor. Qayerdan kelasizlar? Denovdan. Denovdan, ha? Denovdan aka akalarimiz uyda yana bor deyishyapti. Sark o'zi qo'yni semirtirish qiyin. Echkilarni bu holatga keltirish juda Denovdan deydi. Galarmaydan. Bir joyga qancha bo'ldi? 4 tami? 3,5. 4, 3,5, 3 million har xili bor. 2,5 milliongacha bor. Telefon nomerini ayting. Telefon nomeri. Ayting. Biz nomer nechi edi? Hozir sarkalar izlab yuribdi, hozir ketadi. Tandirga ayniqsa bular. Tandirga juda zo'r ketadi bular. Akalar ko'ringlar. Mana shu bozorda ham sizlarga yoritib boramiz, qo'ldan kelgancha layklarni bosib, mehnatimizni qadrlab turinglar, iltimos sizlardan. Layk kam bo'lyapti, mehnatga baho kam bo'lyapti. Sizlar podeshka qilmasangizlar bizlarga ko'tarilish bo'lmaydi blogerga. Nechilik? 91lik, 91lik, 511, 511, 48 98. 48 98 raqamiga bog'lanasizlar, aloqaga chiqasizlar. Yo'q, katta. O'zimga emas. Birovga. Kelishtirib ayt. O'zimga oldim. Necha oldingiz? 3 million. 3 million. Semiz ekan. Qimmat olgan, arzon olgan. Yaxshi, arzon. Arzon olgan, arzon. Semizku, semizku. Semiz ko'ring. Juda semiz. Bering. Buni qaranglar mana. Qovurg'asini ushlab bo'lmaydi. Qovurg'ani mana. Yo'q, yo'q, qovurg'a. 36. 36. 3600. Ne bermasang erishdim. Necha savdo? Ikkovmi? Ikkov 36,5dan bo'lib, 38dan bo'lsa ol. Hay bir 37da bo'z bo'z. Hay bir hay bir o'zing bilasan. Hey. Berolmayman. 8dan bo'lsa ol. Hey. 100 ming qilyapti ikkovidan. Odamlar kamiga ham sotyapti. Hey, kamiga ham sotyapti odamlar. Qancha? Odam gabaga ko'r. Qara, odamlar kamiga ham beryapti. Berolmayman, Yettiga ko'tardi. Yettida. Yaxshi narx bering. Bering. Nima qilay? Sarkalar udarni olgansiz, gap yo'q. Zo'r. Juda chiroyli sarka, baland baland. Bunaqa sarka yo'q. Sharofiddin o'z, Sharofiddin o'z. Sharofiddin o'z. Bunaqa sarka bozorga kam ko'rdim. Mana bu yo'q lekin. Mana bu yo'q. Aka, ish mehnatingizga zo'r, gap yo'q lekin. Topib kelibsiz. Ana akamiz Sharofiddin o'z kanali. Telefon nomerini qo'yib yuboraylik. Ayting. 90lik. Ha. 246 65 98. Bo'l, adres Enovsina. Enovsinadan aka akalarimiz mana. Bundan ham zo'rlari bormi? Bor, bor. Mana urug'likka so'raydi mana urug'likka. Mana qochasini qarang, buni bo'yini qarang. Juda zo'r bo'lar ekan. Davom etamiz hurmatli obunachilar. Narxlar, narxlar bu yerda oldik. Bizni qo'llab-quvvatlab turingizlar, sog' bo'lingizlar aka ukalar. Ko'rasiz. Sigirlar narxlari faqat ho'kizga o'tmadik. Ho'kizga o'tmadi sigirlar. O'zlari narxlariga bugun chiqarmadik. Faqat qurbonlikdagi sog'liqlarni qo'ydik. Katta qo'chqorlarni oldik. Laykni bosib, podeshkada bo'lib turingizlar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, akalarga sog'lik, salomat, ishlaringizga rivoj, umrlaringizga baraka, rizqlaringizga baraka bo'lsin. Alloh. Davay, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.